Ancha oldin siz haqingizda gapirib o'tgandim Instagramda. Ozaman, o'rganaman dedim, lekin afsuski vaqtim bo'lmadi. Yaqinda Ugam sanatoriyasidan keldim. Juda ham shirin taomlarni yeb, to'rtinchisi ham semirib ketdim. Instagram juda ham ko'p yozishdi, ozgin ozgin deyishdi. Nima qilsammikin, dori ichsammikin, yoki bo'lmasam ovqat yemasammikin dedim. Dori ichaverib, ichaverib. Endi pochka kasallab qolishi mumkin, bilasiz. Shuning uchun siz bilan gaplashganmiz, aytdingiz menga. Uyda bor narsani yeb ozsa bo'ladi deysiz, to'g'rimi? Shuning uchun men 2 kundan beri hamma narsa yeb tashladim. Indindan уже xudo xohlasa ozaman deb o'zimga o'zim so'z berdim. Hamma narsani o'zgartiramiz. Siz masalan detoksizda hozir men dieta qilishim kerakmi shunda? Yo'q, dieta qilishingiz kerak emas. Dieta qilish kerak bo'lsa, to'g'ri ovqatlanishingiz kerak. To'g'ri ovqatlanish deganda ko'pchilik pravilniy pitaniyani. Pravilniy pitaniya deb o'ylashadi, to'ppa-to'g'ri. Pravilniy pitaniya emas. Chunki pravilniy pitaniya o'zi umuman bizani yashab turgan mintaqaga to'g'ri kelmaydigan dieta turi hisoblanadi. Pravilniy pitaniya. Pravilniy pitaniya. Chunki hamma o'zini yashab turgan joyidan kelib chiqib, dietani qilish kerak. Misol uchun bizda o'zi o'zbeklar azaldan ota-bobolarimiz ham baqvat yeb kelgan. Ayollar ham, erkaklar ham shuning uchun baqvat yaxshi yeb yurgan odamni birdaniga dietaga o'tkazib qo'yish bu noto'g'ri narsa. Men o'zim ham O'zbekistonda ham Rossiyada dietologiya akademiyasini tugatganman. Bizda shunaqa narsa o'tiladi, har bitta yeyotgan ovqatni ovqatlanish texnikasi bor. Agar shu narsalarga amal qilsangiz, har kuni osh yeysiz ham, xonim yeysiz ham semirib ketmaysiz. Yo'q, shuni qilsa ham bo'ladimi? Shuni qilsa ham bo'ladi. Men ishonganim sababi, sizni oldingizga kelganim sababi ham mana rasmlaringiz. Rasmlar ko'rsatdim xatga. Ha, ko'rsatdim. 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 Mana rasmlaringiz. Rasmlaringiz necha kilogrammsiz? Bu yerda 108 kilo bo'lganman. Necha yoshsiz hozir? 25. A, bu yerda necha yosh bo'lgansiz? Bu yerda 22-23 yosh. 4 yil men katta vestda yurganman-da. 4 yil. 4 yil-a? 4 yil ortiqcha vazn bilan kurashganman. To'g'risini aytaman, juda ham ko'p pul sarflaganman, doriga ham, hamma narsa qilib ko'rganman. Lekin foydasi bo'lmagan, chunki уже stress bo'lardi. Azgina ichardim, vest tashirdim, tashab qo'yib, semirib ketardim. И hammanda gormonal narushenie bo'lgan, уже miyaga quyilib oladi. Odam gormonal narushenie bo'lsa, oz olmayman deb o'ylaydi. Shundan keyin o'zim o'qib, mutaxassis bo'lishga qaror qilganman. O'zingiz uchun bo'lgan. O'zim uchun. Birinchi navbatda o'zim uchun edi. O'qidim, keyin o'zimdagi o'zgarishlarni ko'rib, odamlar уже tanimay, operatsiya qildirdingmi oshqozoningni deb holigacha so'rashadi. Lekin rasmdan keyin hozir do ko'raman. Mamda postini ko'raman, rostdan operatsiya qildirganga o'xshaysiz. Rostdan. Oldin mana shu rasmlarda turichkida 50 razmer bo'lgan. Hozir 38. Hozir 38. 38. Men bilan bir xil ekan razmlar esa. Hozir 38 ga tushganman. I eng qilamiz saxir tushgan. Ha, saxirsiz ham bo'lgan. Semizlikda to'g'ri saxirli ham bo'ladi. Saxir bo'ladi. Oldin bu narsadan uyalib hech kimga aytmasdim, lekin hozir aytaman, har bitta ayol o'zi sog'lig'i uchun ham, ko'rinishi uchun ham harakat qilishi kerak. Chunki hamma kasalliklar baribir semizlikdan kelib chiqadi. Siz necha yil kurashdingiz semizlik bilan? 4 yil kurashganman. 4 yil-a? 4 yil hamma narsa qilib ko'rganman. O'xshamagan. Oxiri o'xshamagan. O'qib chiqqanimdan keyin 7 oyda 47 kilo vest tashladim. 7 oy davomida? 7 oy davomida. Aynan qanaqa qilib ozdingiz? Aynan birinchi navbatda sunnatga amal qilgan holatda. Sunnatga amal qilgan inson hech qachon semirib ketmaydi. Yeyishdan oldin mana ovqat qo'yib oldingizmi oldingizga? Birinchi navbatda suv qo'ying. Suv ichib, oshqozonni suyuli bilan to'ldirish kerak. Necha minut oldin? Ovqatdan oldin minut farq yo'q emas. Yo'q, sraz ovqat yeyish kerak. Chunki mana oshqozonni ko'zingiz oldiga keltiring. Oshqozonga suyuli tushsa, oshqozon to'ladi. Qorin to'yib qoladi. Qorin to'yib qoladi. Keyin ovqat yeysiz. Ovqatdan keyin suyuli mumkin emas. Shunaqa narsa. Necha minut? 40 minut mumkin emas. Choy ham ichish kerak emas demak. Yo'q, choy ham ichmaysiz. 40 minut hech narsa yemaysiz. Agar siz mana shu texnikada bir oy yesangiz, umuman fiz nagruzka, sport bilan shug'ullanmasangiz ham, bir oyda просто 5-6 kilo ozasiz. O, zo'r-ku. Просто. Chunki men eshitganman, misol uchun ovqat bilan choy ichsa, ovqatdagi element, vitaminlar so'rilib ketar ekan-da. Bu narsani eshitgansiz, lekin bu fakt emas. Fakt emas. Men sizga lekin faktlarga asoslanib aytyapman. Ovqat bilan suv oldin choy ichiladi, ovqatdan oldin. Choy ham ichsa bo'ladi? Ichsa bo'ladi, ovqatdan oldin, lekin ovqatdan keyin ichib bo'lmaydi. 40 minutdan keyin mumkin. Da. Shunaqa narsa. Eng keyin yana ko'pchilik ahamiyat bermaydi. Ovqatlanish texnikasiga ovqatdan oldin salat yeyish kerak. Salat yeb. Yo'q, ovqatdan oldin qarang. Birinchi suv ichamiz. Suv ichasiz. Keyin salatingiz. Bir stakan suvni ichdingiz. Ha, salat yeyiz. Salatingiz yeyiz. Salatingiz yeganingizdan keyin ovqat yeysiz. A, birga yesa bo'lmaydimi? Salat bilan ovqat. Bu уже ovqatlanish texnikasiga to'g'ri kelmaydi. Oshig'im kelib qolsa-chi? Salat bilan. Oshig'ingiz kelib qolsa ham birinchi shu salatingiz, oshingiz,
Keyin noningiz. Non eng oxirda bo'lishi kerak. Non esa bo'ladi. Nonni har kuni yeyishni maslahat beraman. Chunki nonda ham organizm uchun kerakli bo'lgan foydali mikroelementlar bor, moddalar bor. Hamma narsa kerak organizmga. Hamma narsa kerak. Menimcha juda ham oson bo'lsa kerak, oddiy, lekin buni har kuni qilishimiz kerak. Har kuni bu narsani qilsangiz, uje odat bo'lib qoladi sizga. Odat bo'lib qoladi, qiynalmasdan uje. Keyingi safar kelganingizda uje bemalol 5-6 kilo vazn tashlagan bo'lasiz. Bir oy davomida? Bir oy davomida. Tushunarli. Aynan siz shundan qilib olsangiz, masalan, nimalar yeydingiz, nimalar yeyish mumkin emas, yoki bo'lmasa qovurilgan yeyish mumkinmi, mumkin emasmi? Ertalab qanaqa zavtrak qilasiz? Ertalabki zavtrakka hech qachon omlet yemang. Bir xil edi tuxumdan qovurilgan. Qovurilgan ham yo'q. Qovurilgan mumkin emas, chunki oshqozon endi uyqudan turgan bo'ladi, uyg'ongan bo'ladi. Agar oshqozonga birdan nagruzka berib yuborsak, cho'zilib ketadi. Katta bo'lib ketadi. Ertalab zavtrakni plotniy qilsangiz, kechgacha qorningiz ochadi. Ha, shuna kechgacha qorningiz. Agar ertalab zavtrakni yengil qilsangiz, kechgacha yengil yurasiz. Chunki oshqozon shunaqa narsaki, ko'p bersangiz o'sib ketadi, qotillashib ketadi, kam-kam bersangiz kichrayish boshlaydi. Shu narsalarga amal qilish kerak. Hech qanaqa dori, hech qanaqa suvni ko'p ichsa ozad deydi bir xil, bu ham noto'g'ri narsa. Suvni ko'p ichsangiz ham pochkaga nagruzka. Ertalab xolas mana suv ichdim. Nima yeyishim kerak sразу? Turdingiz, uyg'ondingiz. Uyg'onishingiz bilan illudan so'ra suv ichasiz. Ichingizda turib qolgan axlatlarni chiqarib yuborish uchun ichiladi. Keyingisi yana zavtrakka o'tirishingizdan suvingiz ichasiz, choyingizmi, kofeingizmi ichib olasiz va zavtrakni boshlaysiz. Xolasiz shirinligingiz kelsa shirinlaysiz ham bo'ladi. Zavtrakka nima yeyishim kerak? Zavtrakka asosan go'shtli mahsulotlar yeyishingizni maslahat beraman. Tuxum esamcha, tuxum ham bemalol mumkin. Tuxum esam bo'ladi, nonsaroy esam bo'ladimi? Yo'q, yo'q, mumkin emas. Voy, nonsaroy emas. Zavtrakka non mumkin emas. Zavtrakka mumkin emas. Abetda har kuni yesangiz bo'ladi. Lekin zavtrak. Mana qarayman, zavtrak qilmoqchiman. Nima qilay zavtrakka? Nima tayyorlay? Xolajingizni ochasiz. Nima bo'lsa, o'shani yib og'izni o'rganish kerak odam. Chunki tashlaganingizdan keyin qayta semirib ketmaysiz. Shunisi bor. Mana men marafonlar o'tkazaman-ku. Qizlar qatnashishadi. Marafondan chiqqandan keyin vazn yig'ishmaydi. Chunki ular uje uydagi bor narsani yib og'izni, organizm ko'nikdi va stressga tushmaydi. Birdan xamir yib tashlamaydi. Har doim qizlarim haftada bir marta pitsa yeyishadi. Xonim yeyishadi, lag'mon yeyishadi. Haftada bir marta. Haftada bir marta bayram kuni bo'ladi bizda. Shunaqa qilib mazza qilib og'izishadi. Eng glavniysi organizmingiz stressga tushmaydi. Men dieta qilaman degan narsa miyingizda bo'lmaydi. To'g'ri. Uni mumkin emas, buni mumkin emas demaydi. Bu misol uchun sizga onlayn marafonga qatnashish uchun onlayn marafonmiz? Onlayn Telegramda bo'ladi. Telegramda bo'ladi. Qancha davomida bo'ladi? Bir oy davomidami? Bir oy davomida bo'ladi. Bir oyda bemalol 10 kilo, 12 kilo vazn tashlasa bo'ladi. Men aytganlarimni qilsangiz, endi o'zimni tajribadan kelib chiqqan mashqlarim bor. Kardio mashqlar beraman. Sog'lomligi, organizmga qarab ishlaymiz. 40 plus, 50 plus, 70 yoshga guruhda gaplashasiz-ku hamma bilan, to'g'rimi? Har bitta bilan individualni har bittasini ovqatini tekshiraman. Hammasini. Qanaqa ulgurasiz? Ulguraman. Ham uy ishlariga, ham etga, ham betga, hammasiga ulgurasiz. Xullas, eshitishimga qaraganda yana siz bir ayolni ham ozdirgan ekansiz-a? Ular hali ham ozyaptilar menda, ham sahrlari tushyapti mana, sahrlari 17 bo'lgan ularni ham 17-18 menga rasmlarini jo'natib turadilar, mana sahrim uje hozir 5-6 shunaqa sahrlari. Necha kilogrammlar ular? Ular uje 180 dan tushyaptilar deb. 180 dan qancha bo'ldi? Hozir 160 ga tushganlar. 20 kilogramm, demak qancha vaqtda bo'ldi? Bir oyda. Bir oy ichida shunaqa o'zgarish, hayotga bo'lgan o'zgarishlar uje ancha-muncha oshgan, menga yetadi uje ozolganimdan kelgan, 50 kilodan kelgan rasm tashlayman, ko'rsatasiz xalqqa. Hozircha o'zimdan uyalaman. Do'yib bo'lsa ko'rsatadilar. Hozircha o'zlaridan uyalalar ekan. Shunaqa. Undan tashqari Dilfuza Ismoilovani ozdirayotgan ekansiz, ularning kelinlarini. Ular ham marafonlarimda qatnashgan, eng birinchi o'tkazgan marafonlarimda qatnashganlar, kelinlar. Ha, ular ham, ular bilan ham ishlaganman. Ularning o'zlari ham kelinlari ham qatnashib, yaxshi vazn tashlab, yaxshi natijalar olishgan. Necha kilogrammga oshdi Dilfuza Ismoilovani kelinlari? Endi to'g'risini aytsam, vazlan etmayman. Chunki tashlashganda etmay uyalaman vazndan deydi ko'pchilik. Birinchi marafonimda lekin bir xursand bo'lish kerak, bir haftani o'zida, bir haftani o'zida lekin 3-4 kilolab tashlashadi. Bir haftada shunaqa rezultat. Lekin badan osilib qolmaydi? Yo'q, osilib qolmaydi, chunki dieta qilmayapsiz-ku. Agar o'tga o'tirib olsangiz, ko'katga o'tirib olsangiz osilib qolishingiz mumkin. Undan tashqari yana ko'p bilasiz, qorinni muammosi bor, ya'ni qorindagi yog'lar. Qorindagi yog'larni qanaqa ketqisi bo'ladi? Qorindagi yog'larni o'zi yig'ilish sababi bor.
uglevod ko'p iste'mol qilsangiz, qoringa yog' yig'asiz. Shirinlik ko'p iste'mol qilsangiz, yuzga, qo'lga yog' yig'asiz-da. Yuzingiz semirib ketadi bir xillar. U shirinlikdan. Uglevod chiqarishingiz kerak. O'shanda qorindagi zapasda yig'ilgan yog'lar o'zini o'zi parchalashib boshlaydi. Uglevod qanday chiqaramiz? Prosta haftada bir martadan xamir yeng. Sekin-sekin chiqaring. Haftada bir marta o'sha qovurilgan ovqatlarni iste'mol qiling. Kartoshkani men maslahat beraman, ozish davomida umuman chiqarib tashlash kerak. Kartoshka yeyish mumkin emasmi? Yo'q, kartoshkani chiqarish kerak. Pyurelarni kartoshka qo'lganiga yaxshi ko'rardim. Yo'q, chiqarib turasiz. Endi chiroyli bo'lish uchun, chiroyli qomatga ega bo'lish uchun bitta narsadan ozgina voz kechib turish kerak. To'g'ri, lekin ertalab men salat yegim kelyapti bir kunda. O'zi bir kun krabi salat yemoqchiman ertalab turib. Mo'zda. Xolodilnikdan oladi. Yesam bo'ladi. Undan suv ichib olsam kerak. Suv ichib olishingiz kerak. Noncha. Non zavtrak yemay turasiz. A, yemagan bo'lsangiz. Albatta. Eh, non. Endi undan tashqari yog'larni eritadigan detokslar bor. Uni ichaman kechqurun. Men ayollarni ko'pchilik muammosi menga yozishadi. Ertalab turganimda og'zimdan hid kelyapti. Masalan, muammolar bor. Shularni ichki tozalanish qilamiz. Bizda mana Kleopatra davrida ham o'zi ichki tozalanish bo'lgan. Xabaringiz bormi shunda? Yo'q. Bizda ham hozir shunaqa ichki tozalanishlar bor. Ertalabki turishdan, uyg'onishdan keyin sirasi detokslar o'tkazamiz, haftada bir marta. Shuni o'zidan ham уже 1 oyda ancha-muncha kasallardan chiqishyapti ayollarimiz. Ayniqsa, hozir aytib o'taman, hayz siklini buzilishi. Homilador bo'lmayotganlar bor, testlarni tashlashyapti, sekin-sekin homiladorliklar bo'yapti, avvalan bor. Alloh izni bilan, lekin shu pitaniya qilayotgani, ozayotgani ta'sir qilyapti. Hozirgi paytda qancha o'quvchilaringiz bor sizda? Bir oyda 6 ta ayol bilan ishlamayman. Bir oy ichida. Necha puldan kurs? 100 ming bir oyga. Arzon ekanmi? Arzon, hammaga to'g'ri keladigan narx qilganman. Bunaqa qimmat ham emas. Hammani qurib yetib qatnashsin. Главныйсы, chekka qishloqdagi ayollar ham qatnashadi. To'ppa-to'g'ri. Mana insofli detoklarimiz ham bor. Bir oyda 100 ming so'm sarflaysizlar, lekin uyda nima bor bo'lsa, o'shani qanaqa ish o'rgatadilar? Zato ozasizlar, zararsiz. To'g'ri, hech qanaqa zarari yo'q. Ha, endi esa hozir diplomlaringizni bir tomosha qilamiz. Hamda bizga nimadir tayyorlab berasiz. Bo'ldi. Semirib ketmaydigan. Bo'ldi. Bir ko'ringlar, nimalardan iste'mol qilasiz o'zingiz. Menimcha uydagilarni ham hamma o'zdir o'rgan bo'lsangiz kerak, shunaqa qilib. Uydagilarni o'zi naqa semizlikdan muammolik ishlaydi. Ha, bo'lmagan. Yo'q, lekin qarindosh urug'larim shug'ullanaman hammaligisi bilan. Yaxshi yest tashlashyapti. Oyligingiz ham yaxshi bo'lsa kerak. Yaxshi. Mana ko'rdingiz, qanday yaxshi uyda o'tirib bekorchi